bir beton tayanchlarini tayyorlash va ularni qurish mavzusidagi ma'ruzani e'tiboringizga taqdim etamiz. Ma'ruzamiz rejasi quyidagicha. Birinchi, tayanchlarni, elementlarni tayyorlash. Ikkinchi, monolit tayanchlarni qurish va uchinchi, yig'ma va yig'ma monolit tayanchlarni qurishdan iborat. Demak, yig'ma va yig'ma monolit tayanchlarning murakkab shaklga ega bo'lmagan va tayyorlash uchun murakkab texnologik jihozlarni talab qilmaydigan elementlari poligonlarda tayyorlanadi. O'lchamlari 35 ga 35, 40 ga 40 sm bo'lgan prizmatik temir beton qoziqlar odatda yog'och va metal formalarini qo'llab tayyorlanadi. Buni siz 14-1 rasmda ham ko'rib turishingiz mumkin. Ya'ni skematik ko'rinishda bularning apalubkalarini ko'rinishi A va B rasmlarida yog'och formalar apalubkalarda, V rasmda esa inventar metal formalarda apalubkalarni ko'rishimiz mumkin. Bu qoziqlarning armatura karkasi rasmlarda ko'rib turganingizdek, prizmatik qoziqlarni, ya'ni zavodning armatura texnologiyasidan tayyorlanadi va bo'ylama sterjlar va hamutlar qo'lda to'qiladi. Karkas mexanizatsiya usulida tayyorlanganda, bo'ylama sterjlar ustidagi hamut o'rniga spiral armatura o'raladi. Ya'ni spiral armaturani o'ralishini ko'rib turibsiz rasmda. Bunday texnologiya qo'llanilganda qoziq 6 va 8 qirrali bo'lishi maqsadga muvofiqdir. Bunday qoziqlar yuqoridagi rasmda ko'rib o'tdik. Keltirilgan inventar formalarini muvaffaqiyat bilan qo'llash imkoniyatini beradi. Olinadigan shit yordamida kamera hosil qilinadi va bu kamerada beton mustahkamligi oshishini tezlashtirish uchun qoziqlar bug'lanadi. Ya'ni maxsus kameralar qo'llanadi, ya'ni apalubkalarni ko'rib turibsiz prizmatik qoziqlarni va ushbu prizmatik qoziqlarga armatura karkasini joylagandan so'ng u beton qo'yiladi va maxsus kameraga joylashtirilgandan so'ng qandaydir bir vaqt, bir sutka davomida u ya'ni qoziqlar bug'lanib, bunda ya'ni tayyor holligi shaklga ega bo'ladi. Diametri 60 dan 100 sm gacha bo'lgan qoziq abalochkalar va diametri 120 dan 160 sm gacha bo'lgan abalochkalar ko'prik temir beton konstruksiyalari zavodlarida uzunligi 8 metr gacha bo'lgan zvenolar ko'rinishida sentrifugalash usulida tayyorlanadi. Sentrifuga 14-2 rasmda ko'rib turganingizdek, buni rasmda ham ko'rishimiz mumkin. Abalochkalarni tayyorlash uchun sentrifuga, ya'ni buni AA 40 yonmachasiga ko'rsatilgan, ya'ni apalubkani yonmachasiga ko'ringanda o'sha dumaloq qozi bo'ladigan bo'lsa yoki bir abalochka bo'ladigan bo'lsa, buni sentrifugaga qo'yib, qotirib, uni bir elektr dvigatellar bilan yotqizilgan romblar bilan, metal formalar bilan siquvchi roliklar orqali bu narsa amalga oshiriladi va ushbu rasmda ko'rganingizdek, dumaloq qoziqlarni ham ko'rishingiz mumkin. Dumaloq qoziqlarni, abalochkalarni yoki bir buravoy, ya'ni burg'ulanadigan va vintli va prizmatik qoziqlarni har xil turdagi va shaklidagi ko'rinishlarini ko'rishimiz mumkin bu rasmlarda. Sentrifuga, demak, bo'lak bilan birlashtirilgan degan ikki bo'lak po'lat silindrdan iborat bo'ladi va bunda suv sement nisbati 0.5 dan 0.6 gacha bo'lgan beton qorishmasi joylashtirilgandan so'ng ham forma minutiga 80 dan 200 gacha bosqichma bosqich o'zgaruvchan chastota bilan aylantiriladi. Ya'ni dvigatel orqali va qorishma avval markazdan keyin kuchlar ta'sirida sentrifuga devorlarga bir tekisda taqsimlanadi. Keyin esa chastotalar oshgani sari bog'lanmagan suv chiqib ketib, zichlanadi. Natijada betondan zichligi va mustahkamligi yuqori, yuzasi silliq bo'lgan abalochka hosil bo'ladi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, 14-2 rasmda va bu sifatlar sement sarfkam va sovuqqa chidamliligi yuqori bo'lgan element tayyorlashga imkon yaratadi. Katta
diametrli, ya'ni 2 metr va undan katta bo'lgan abalochkalarda, poligonlarda vertikal holda vibraformalarda tayyorlanadi. Ko'rib turganingizdek, kontrol shaklida bunda abalochka zvenosi uzunligi 4-5 metrdan iborat bo'ladi va beton qorishmasi tashqi forma, ya'ni ikkinchi pozitsiyada ko'rsatib o'tilgan tashqi formadagi mahkamlangan iskanja vibratorlari, ya'ni 5-chi pozitsiyadagi ko'rib turganingiz pastki tomoni iskanja vibratorlarini zichlanadi va abalochkalarni tayyorlashda zvenolarni birlashtirish uchun bo'ylama armaturaning fitiljlari chiqarib qoldiriladi va yoki ularga maxsus detallar payvandlanadi. 14-4 rasmda zvenolarni birlashtirishning 3 turi keltirib o'tilganini ko'rib turibsiz. Ya'ni 1-chi pozitsiyada ichki forma keltirilgan, tashqi forma 2-chi pozitsiyada, 3-chi pozitsiyada yo'naltiruvchi konusini ko'rib turibsiz, keltirilganligini va armatura pozitsiya 6-chi pozitsiyada armatura karkasini ko'rib turibsiz, rasmda bunday qotiriladi. Yig'ma monolit tayanchlarining kontur bloklarini ishlab chiqarish poligonlarida tashkil etiladi va ko'p sondagi turlar va konstruksiyalardan massiv beton bloklari keng tarqalganlardandir. Beton yuzasining sovuqqa chidamliligini, yiyilishga bo'lgan mustahkamligini, zichligining yuqori ko'rsatkichlarini ta'minlash uchun maxsus stanokda zarb vibratsiyalab zichlash usuli qo'llaniladi. Ya'ni buni siz 14-5 rasmda ham ko'rishingiz mumkin. 14-4 rasmda abalochkalar zvenolarining birlashmalarini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda A pozitsiyada armaturaning bo'ylama serjlarini payvandlash orqali, B pozitsiyada esa gardishli payvandlash orqali va V pozitsiyada boltlar bilan mahkamlangan flanetli birlashmani ko'rishimiz mumkin. Buni keyingi rasmlarda biz zavoddagi ko'prik qurilishida istiqomatli 13-chi atlet bazasidagi armatura sexidagi abalochkani zavoddagi tayyor holdagi karkasini ko'rib turibsiz va bu yerda chetga tayanchdagi blok podporni stenka deymiz. Ushbu tayanchning, ya'ni chetki tayanchning armatura karkasini ko'rib turibsiz. Bu karkasda esa pastki karkasimizni, ya'ni rigelni, ya'ni tayanch tepasiga rigel moslamasi bo'ladi. Ushbu rigelning apalubkadagi armaturalanish tartibini metro rigelini ko'rishimiz mumkin. Endi tepadagi rasmga keladigan bo'lsak, bu tepadagi rasmda yig'ma temir beton elementlardan tayyorlangan, demak, avtoyo'l ko'prigimizni umumiy holatini ko'rishimiz mumkin. Ikkinchi rejaga keladigan bo'lsak, monolit tayanchlarni qurish. Demak, monolit tayanchlar ularning loyihaviy shakllarini, o'lchamlarini va yuzi qismining tekisligini ta'minlovchi apalubkada betonlanadi va apalubkaning konstruksiyasi tayanchning shakliga va undan qayta foydalanish darajasiga bog'liq bo'ladi. Statsionar apalubka, ya'ni 14-6 rasmda ko'rsatilgandek, kichik va o'rta ko'priklarning murakkab shaklga ega bo'lgan chetki va oraliq tayanchlarini betonlashda qo'llaniladi. Bunday apalubkaning eng ko'p qo'llaniladigan konstruksiyasi uzan tayanchlarining qirralarida egri yuzi hosil qilish imkonini beradigan vertikal taxtalardan iborat bo'ladi. Buni siz rasmda ko'rib turibsiz, ya'ni 14-6 rasmda monolit tayanchning statsionar apalubkasini ko'rib turibsiz. Ya'ni 1-chi pozitsiyada, demak, krujali qovurg'alarni ko'rishimiz mumkin. 2-chi pozitsiyada gorizontal qovurg'ani ko'rishimiz mumkin. 3-chi pozitsiyada biz tortqichni ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari tayanch qirralaridagi taxtalar muxlar bilan birlashtirilgan 2-3 atlar taxtalardan yasalgan krujalar. Hozir aytganimizdek, rayonda qorishmaning oqib chiqib ketishining oldini olish uchun apalubka taxtalari chorak qismiga qadar gipslashtiriladi. Tayanch yuzasi tekis bo'lishi uchun taxtalar standlarda randalanib chiqiladi. Ya'ni agar tayanchimiz misol uchun chekkalari bir aval shakldagi bo'ladigan bo'lsa, buni biz tepadan plandagi holatini ko'rishimiz mumkin. Avvalgi shakldagi bir apalubkani, ya'ni monolit apalubkasini yasalgan yoki buni formasini ko'rishimiz mumkin. Endi buni keyingi pozitsiyalarda, rasmlarda siz katta va
o'rta oraliqli ko'priklarda zamonaviy ko'priklarni monolit tayanchlarni qurish asosiy usullardan biri hisoblanadi. Ya'ni ko'priklarda asosiy bir har doim bir o'ziga bir biriga qaytarilmaydigan bir konstruksiyalar bular ko'priklarning tayanchlaridir. Tayanchlarni qurish har doim har bitta ko'prikka individual ravishda loyiha talab qiladi va individual ravishda qurishni talab qiladi. Ko'rib turganingizdek, har bir ko'prik o'ziga xosligi, ya'ni bir o'ziga bir qaytarilmasligi, ya'ni unda orada qurilmalar qaytarilishi mumkindir, lekin tayanchlar qaytarilishi juda kamdan kam holatda. Bular har bittasi arxitekturaviy go'zalligi bilan ko'rib turganingizdek, har xil ularga ketadigan monolit tayanchlarga ketadigan apalubkalarni bu yerda har xil firma chiqaradigan apalubkalarni har xil formadagi apalubkalarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda monolit betondan apalubka qurish jarayonini va uning ichiga armatura karkasini qo'yilib betonlash jarayonini ushbu rasmlarda ko'rishimiz mumkin. Keyingi rasmlarda ham xuddi shuningdek, mana armatura karkaslarini apalubkaning ichida ko'rib turibsiz. Bundan keyin bu armatura karkasi har bittasi qo'yilib bo'lgandan, to'qil bo'lgandan so'ng apalubka hech qatdan bir betonni bir suv yoki bir o'zi chiqib ketmaydigan germetik holga keltirilgandan so'nggina bu maxsus beton bilan bu betonlanib, ya'ni joyda monolit shaklda beton qo'yilishiga olib keladi va ushbu ko'prik qurilishi, ya'ni tayanchlarni monolit holda qurilishi ko'prik qurilishidagi asosiy bir afzalliklari bir desak ham bo'ladi. Ya'ni bu yerda joyda qurish vaqt talab qilishi buni minus, ya'ni bir kamchiligi bo'ladigan bo'lsa, lekin buni mustahkam bo'lishi va boshqa bir xususiyatlari, o'zi tabiiy sharoitda bu betonning qotishi xususiyatlari bu ko'prigimizni, ya'ni betonning sifatini, mustahkamligini oshirishda yana bir qo'shimcha bir funksiya vazifasini bajaradi. Keyingi slaydimizda ko'rishimiz mumkin 14-7 rasmda monolit tayanchining shitli apalubkasini ko'rishimiz mumkin. Shitli apalubka undan qayta foydalanish darajasi 4-5 martadan kam bo'lmagan hollarda qo'llaniladi. Ya'ni bu shitning o'lchamlari tayanch o'lchamlariga va ularning tashib keltirish sharoitlariga bog'liq bo'ladi. Ya'ni buni 4-5 marta qilish mumkin, lekin undan keyin u qaytarilmaydi. Ya'ni ko'prigimiz o'zgaruvchan oraliq, ya'ni loyihachilar ham har doim o'zgaruvchan arxitekturaviy go'zal ko'priklar qurishga harakat qilishadi. Keyin misol uchun viaduklarni baland tayanchlarni qurishda ham siljuvchan po'lat apalubka qo'llashimiz mumkin. Bu apalubka balandligi 1-2 metr bo'lgan po'lat apalubka va to'sinlardan tuzilgan ikki bog'lamalardan iboratligi bilan o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Endi keyingi bir rasmlarda ko'rishimiz mumkin, ushbu apalubkalarni Rossiya yoki bir zamonaviy dunyoning boshqa bir apalubka firmalari mavjud va ushbu firmalarning apalubkalarni bir monolit tayanchlarda qo'llaniladigan apalubkalarni havozalarini ko'rishimiz mumkin. Ishchilarga ham bir qulaylik yaratilgan yoki bir yengil apalubkalar bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda O'zbekistonda oldingi bir ma'ruzalarda aytib o'tganimizdek, esingizda bo'lsa, Rossiyaning Sankt-Peterburg yoki Moskva shaharlaridagi monolit ko'prik qurilishidan o'zbekistonlik ko'priksozlar foydalanib, ular bilan birgalikda ushbu apalubkalarni O'zbekistonga ham buyurtma berilgan va ushbu apalubkalardan Samarqand va Namangandagi, Toshkentdagi bir qator ko'prik qurilishida, misol uchun aytaylik, Gribnoydagi Samarqanddagi ko'prik qurilishida yoki aytaylik Toshkentdagi 3 qavatli ko'prik qurilishida maxsus apalubkadan keng foydalanganligi bilan o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Ushbu apalubkalarning ko'rinishi va ularga ketadigan detallari ushbu tepadagi va pastdagi rasmlarda batafsil ko'rsatilgan. Bu demak, tayanch siljuvchan apalubkalari tayanch perimetri bo'yicha har 2-2,5 metrda joylashgan bo'ylama sterjillar, ya'ni buni 5-chi pozitsiyada ko'rib turibsiz. Va apalubkaning kronshteynlarga mahkamlangan bo'ladi va zajimlar orqali sterjinlarga tayangan gidrodamkratlar 4-chi pozitsiya, ya'ni gidrodamkratlar orqali mahkamlanadi va ko'tariladi. Bunda ko'tarish tezligi apalubka ostidan chiqqan betonning qotish vaqtiga eng kamida 2 soat bo'lishini ta'minlash kerak bo'ladi.
Keyingi pozitsiyada ham ushbu arxitekturaviy tayanchlarni ko'rishimiz mumkin, ya'ni ularni tayanch tepasini ham ko'rishingiz mumkin, ya'ni bu yerda oraliq qurilmalarni ham ya'ni bu yerda oraliq qurilmalarni shakli ham monolit ravishda bo'lyapti, ya'ni qutsimon shakldagi oraliq qurilma va Y-simon shakldagi S tayanch estakadalarning arxitekturaviy ko'rinishlarini ko'rib turibsiz. Apalukalarni mana ekranlarda, ya'ni joyga joylashtirish ustanovkalari ko'rsatib o'tilgan. Ko'rganingizdek, bu yerda apalukalarni ham taxtalardan ham plastmassa moslamalaridan foydalangan holda qilinadi. Chekka tomondan apalukalarga vibra damkratlar qo'yiladi va vibratsiya orqali maxsus quyilgan betonni vibratorlar ushbu konstruksiyaning har bir joyiga yetkazib berish uchun, betonni yetkazib berish uchun xizmat qiladi vibradamkratlar. Apalukaning hisobi uning elementlarining mustahkamligi va deformativligini tekshirishdan iboratligi bilan o'ziga xoslik bilan o'ziga xos kasb etadi. Demak, bunda 4 soat sement qotishi boshlanishining hisobiy muddatidir va betonning maksimal bosimi quyidagi 14:1 ifoda orqali aniqlanadi. Betonlash surati vibratsiya zonasi qotayotgan betonga, ya'ni 4 soat oldin to'kilgan beton qatlamiga ta'sir etmasligi shartida aniqlanadi va bu shart quyidagi tengsizlik orqali, ya'ni 14:2 RAS formuladagi tengsizlik orqali bajariladi, ya'ni Ashnov ko'paytirilgan 4 minus I TR bu katta bo'lish yoki teng bo'lish kerak HV dan. HV 0 dan. H 0 demak HV dan. H 0 demak 1 soat mobaynida to'kilgan beton qatlamlari balandligi bo'ladi. Demak, bu yerda I TR esa beton qorishmasi tayyorlangan momentdan betonni apalubga to'kish momentigacha o'tgan vaqt bilan ko'rsatib o'tilgan. Demak, 14:9-rasmda beton qorishmasi bosimining epyuralarini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni buni A epyurada mustahkamlikka hisoblash va B epyurada deformativlikka hisoblashda bunday epyuralarni ko'rishimiz mumkin. Keyingi rasmda, demak, birinchi pozitsiyada, demak, tayanch apalubkasini ko'rishimiz mumkin va ikkinchi pozitsiyada betonlanadigan bloklarni va uchinchi pozitsiyada beton apalubkasini, ya'ni blok apalubkasini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ko'rib turganingizdek, maxsus apalubkalar, ya'ni qotirilib, ya'ni bu aynan viaduklarda ko'p qo'llaniladi. Betonni, ya'ni apalubkaning o'zini tanasiga, ya'ni bitgan tanasiga apalubkani qo'yish orqali, ya'ni ularni armaturalarga tepa tomondan biriktirib qo'yadi va ushbu apalubkalar qotirilgandan so'ng bir osma usulda bu ya'ni monolit tayanch qo'yib boriladi bosqichma bosqich va beton qorishmasi qalinligi 20-30 santimetrdan qatlam qilib yotqiziladi va yuzi yoki ichki egiluvchan shlangali vibratorlar bilan zichlanadi. Ya'ni agar tayanch yuzasi katta bo'lsa va ishlab chiqarish ko'rsatkichi yuqori bo'lgan zavod bo'lmasa, u holda beton yotqizishning uzilib qolmasligi uchun bloklar betonlash usuli qo'llaniladi. Ya'ni bosqichma bosqich qanaqadir bir 2 metr 2 metrdan 2-2,5 metrdan bloklar orqali monolit betonlar quyilib chiqarib boriladi. Ko'rib turganingizdek, bu rasmni ko'pincha estakadalarning baland estakadalar tayanchlarida yoki bir viaduklarda ham qo'llashimiz mumkin. Demak, tayanchlar qish paytida qurilganda beton qorishmasining qotishi boshlanishida va u loyihaviy mustahkamligining 70% dan kam bo'lmagan namlik o'zgaruvchan zonalarda 100% dan kam bo'lmaganda mustahkamlikka erishish jarayonida musbat haroratni ta'minlash kerak va buning uchun massiv tayanchlarni qurishda termos usuli qo'llaniladi. Bunda issiq saqlovchi apalubkaga isitilgan beton yotqiziladi va eksotermiya tufayli apalubkaning ichida betonning qotishi uchun yetarli yuqori darajadagi harorat hosil bo'ladi va isitilgan beton hosil qilish uchun uning yirik to'ldiruvchanlik 60 gradusgacha qizdiriladi va buni siz 14-11-pozitsiyada ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda 5-pozitsiyada issiq saqlovchi materialni ko'rishimiz mumkin. 4-pozitsiyada statsionar apalubka, u 3-pozitsiyada demak to'la bilan qoplanadi.
tashqi tomondan va birinchi tomonda birinchi pozitsiyada esa ustunni ko'rishimiz mumkin ekan. Ya'ni ustunni tepa tomondan ko'rinishini. Armaturasi bo'lmagan massiv tayanchlarda sovuq beton qo'llashga ruxsat etiladi va bunda beton qorishmasining muzlash harorati kimyoviy qo'shimchalar yordamida pasaytiriladi va qo'shimchalar sifatida kalsiy nitrati yoki kalsiy xloridi qo'llaniladi. Uchinchi rejamizga keladigan bo'lsak, yig'ma va yig'ma manali tayanchlarni qurish haqida gaplashamiz. Yig'ma tayanchlarni bilasiz, so'zi bilan aytib turibdi, yig'ilib joyida yo'q. Ya'ni zavodda yig'ma holda olib kelinib, ya'ni individual ravishda emas, ya'ni bir tipovoy ravishda qilingan, tipovoy proyektlar asosida va ushbu yig'ma element joyga olib kelib, tayanchda, ya'ni bir aytaylikki, bir fundamentlarga, ya'ni poydevorlarga mahkamlab qotiriladi. Yig'ma tayanchlarining montaji elementlarini tayyorlash va ularni yig'ish, poydevor yoki rostverkning elementlarini vaqtinchalik mustahkamlab va montaj qilib bo'lingandan so'ng tutashma joylarini monolitlab o'rnatishga tayyorlashdan iboratdir. Estakada va yo'l o'tkazgichlarning yig'ma tayanchlari o'zi yurar strelali yoki kazlovoy kranlar bilan montaj qilinadi. Ustunlar poydevorining, demak, yoki ustun yoki osti elementi 14-12 pozitsiyada ko'rishimiz mumkin. Bu yerda yig'ma ustunlarining tayanchining montajini ko'rib turibsiz. Ya'ni bu yerda birinchi pozitsiyada yig'ilni ko'rib turibsiz. Va ustunlar yig'ish tugatilgandan so'ng ustun osti elementi ning chuqurligi, ya'ni 6-chi pozitsiyaga kiradi. Uni beton bilan to'ldiriladi. Ya'ni ushbu joy beton bilan to'ldiriladi. Ya'ni poydevor, monolit poydevorga yig'ma ustun o'rnatiladi va ushbu 6-chi pozitsiyadagi ushbu o'yiqlarga beton qorishmasi solinadi va maxsus bir ponalar bu yerga qo'yiladi. Shundan so'ng ustunlar ustiga shu kran yordamida rigel birinchi pozitsiyaga rigel o'rnatiladi va rigelning tutashma joylarini, ya'ni ikkinchi pozitsiyani betonlab monolitlanadi. Va buni ko'rib turganingizdek, yig'ma monolit usuliga kiradi bu. Rigelni o'rnatish va tutashma joylarini monolitlash uchun ustunlarga, demak, podmislar, ya'ni 3-chi pozitsiyada ko'rganingizdek, podmislar qo'yiladi. Va rostverksiz ustunli tayanchlarda rigel qoziqlar yoki abalochkalar ustiga o'rnatiladi va tutashma joylari monolitlanadi. Qurilish ishlari qish mavsumida bajarilganda birlashma betoni muzlab qolguniga qadar o'zining 100% rohabiy mustahkamligiga erishgan bo'lishi lozim. Termiz usulini qo'llash yotqiziladigan beton hajmi o'z bo'lganda maqsadga oz bo'lganda hajmi oz bo'lganda maqsadga muvofiqligidan o'ziga xosligini ajralib turadi. Demak, qorishma issig'ini saqlash o'zgaruvchan tokda ishlaydigan elektrod usuli bilan elektr vositasi isitish yoki issiqxonalar qurish orqali ta'minlanadi. Va bunda beton qorishmasi ichiga 6 dan 10 mm bo'lgan serjelar elektrodlar tushiriladi va qotayotgan betonning qarshiligi qanchagacha oshsa, kuchlanish ham shunchagacha kontrli bloklari 14-13 rasmda ko'rsatib o'tilgan. Bundan yig'ma monolit tayanchlar ko'pincha temir yo'l ko'priklarida ko'p qo'llaniladi. Har bir yaruslarda qo'llaniladi va u qator-qator, ya'ni kontur bloklardan iborat bo'ladi. Va demak, kranlar yordamida yarus qilib, har bir yarusi 4 qatorgacha sement qum qorishmasi ustiga qo'yiladi va bloklar diametri 12 mm bo'lgan bloklardan chiqarilgan, diametri 22 mm bo'lgan ilgaklardan payvandlangan tortqichlar, ya'ni 3-pozitsiyada ko'rishimiz mumkin tortqichlardan iborat bo'lishini
bilan bir-biriga mahkamlanadi. Broklarning holati ichki podmislar to'rdan turib regulyovka qilinadi. Tayanchning yadrosi beton bilan to'ldiriladi, ya'ni o'rtadagi holati va qishki paytda beton muzlamasligi uchun tayanchning tepasida shit o'rnatiladi, ya'ni tepa tomonidan ko'rib turibsiz va yon tomonlari esa matolar bilan o'raladi. Tayanch ikki tomoniga kalorifer bilan issiq havo purkaladi. Ushbu rasmlarda ham ko'rishimiz mumkin, ya'ni temir yo'l tayanchini va yer usti metropoliten Choshtepa stansiyasiga metro tayanchini temir yo'l usulidagi tayanch qurilishida zborni monolit deymiz, yig'ma monolit tayanch qurilishini ko'rishimiz mumkin. Unda maxsus 1-4 metrdan iborat bo'lgan kontur bloklar orqali olib boriladi, ya'ni tayanch elementlarini zavodda ustidagi elementi kontur bloklarda olib kelinadi va ushbu joyda kontur bloklar bir-biriga ichki tomonidan mahkamlanadi va qotirilgandan so'ng ichki tarafiga armatura karkasi qo'yiladi va ushbu armatura karkasiga beton monolit beton qo'yiladi va ushbu holatda yig'ma monolitligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni pastki tomonda ko'rib turganingizdek, kontur bloklarni yig'ma holdagi yig'ilib taxlab qo'yilganligini ko'rishimiz mumkin. Endi tepadagi yana bir rasmda metropolitenning ya'ni poydevoridan chiqqan armaturalarni, ya'ni tayanchga chiqqan svizhnoy armatura deymiz, ya'ni buni birlashtirib turadigan bitta elementni ikkinchi element bilan konstruksiya bilan birlashtirib turadigan maxsus armaturalarni ko'rib turibsiz. Bu rasmda esa Qipchoq ko'chasidagi yo'l o'tkazgichdagi abalochka simon tayanchlarni armaturalash karkasi va ushbu armaturalash karkasiga maxsus dumaloq abalochka, ya'ni metal shitlarni olib kelib, metal abalochkalar o'rnatiladi va ichki zona beton bilan monolitlashtiriladi. Keyingi ravishda bu ushbu ko'prikning yo'l o'tkazgichining bitgan holdagi ko'rinishini ko'rib turibsiz va ushbu rasmda esa poydevorni betongacha bo'lgan holat, betonlashgacha bo'lgan holatini ko'rishimiz mumkin. Demak, keyingi rasmlarda biz ushbu O'zbekistondagi Toshkent shahridagi 3 qavatli ko'prik misolidagi, ya'ni maxsus apalubkalar dedik. Demak, yig'ma monolit usulidagi yoki bir monolit usulidagi tayanchlarni qurishlarini ko'rishimiz mumkin. Ushbu chetik tayanchlarni yoki bir o'rta tayanchlarni maxsus apalubkalarni qora yoki bir sariq rasmdagi apalubkalarni ko'rib turibmiz. Chetki tomondan qotirishlari chetki tayanchdagi yoki o'rta tayanchdagi monolit qurish usulini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda birinchi loyihaviy atmetkalarga ushbu apalubkalar o'rnatilgandan so'ng ular ichiga maxsus bir armaturalar joylashtirib to'qib chiqiladi va ushbu hamma armatura to'qilgandan so'ng maxsus monolit beton qo'yilib chiqiladi va ushbu ko'prikning tayanchining bitgan holati ushbu rasmda pozitsiyada ko'rishingiz mumkin. Tepadagi rasmda esa yig'ma monolit holdagi rigel va tayanchni ko'rishimiz mumkin, ya'ni Bunyodkor ko'chasiga yo'l o'tkazgichda buni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni e'tibor bersangiz, bu yerda tayanchimizni ikki tomondagi elementi yig'ma hisoblanadi va uning o'rtasiga yadrosiga qaraydigan bo'lsak, bu yerda yadroning o'rtasini joyiga olib kelingandan so'ng bu yerda yadroning o'rtasidan ikki tomondan chiqqan armaturalar rigelga, ya'ni qotiriladi va rigel bilan tayanchni umumiy holda birlashgan holda ishlashini ularga biriktirilgan armaturalar belgilaydi va ikkita chetkadagi beton esa yig'ma usulda zavoddan olib kelingan. Tepadagi rigel esa joyda maxsus bir apalubka orqali maxsus joyda qurilgan rigel turiga kiradi. Endi siz bilan e'tiboringizga Rossiyaning Rossiya Federatsiyasining Qrim shahridagi ko'prik qurilishida qo'llanilgan maxsus qoziqlar, bu yerda qo'llanilgan maxsus apalochkalar va yig'ma va yig'ma monolit ko'prik qurilishini videorolikini e'tiboringizga havola etamiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, o'sha Kerchenskiy prolifda ko'priklarni tayanchlariga fundamentlar, ya'ni poydevorlarni prizmatik usullardan keng foydalanilgan va 45 metrgacha demak chuqurligi 45 metrgacha bo'lgan
maxsus bir qoziqlardan monolit qoziqlardan foydalanganligini ko'rib turibsiz. Ya'ni biz buni burg'ilama qoziq deymiz. Buni ya'ni loyihaviy matematika, ya'ni qoziqlarni ko'rib turganingizdek maxsus bir havodalarda buni demak 94 metrgacha kerak bo'lsa, buni zagrujeniya qilish holatlarini ko'rishimiz mumkin. Bu rasmda esa prizmatik qoziqlarni ko'rishimiz mumkin. Bu qoziqlar 14 metrgacha bo'ladi. Ushbu qoziqlarni maxsus bir kapyurlar bilan bu yerda 16 metrgacha maxsus kapyur orqali qoqish jarayoni ko'rsatib o'tilyapti. Va ushbu qoqilgan qoziqlarga maxsus poydevorni monolit holda qurilish jarayoni ko'rsatib o'tildi. Qayerdadir bura burg'ulash qoziqlari, qayerdadir esa ya'ni urib qoqiladigan zabibnoy qoziqlar ko'rsatib o'tilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.